Tezkor, sizlar bilan Vohmini. Bolalar, xo'sh, bugun yangi video bilan tanishamiz. Bugungi yangi video boshlandi. Lekin sizlar haliyam mani 100 ta obuna chiqmadinglar-yu. Давайте, o'shaning uchun nega videolar chiqmayotganini o'shandan bilsanglar bo'ladi. Bo'lmasam 100 ta подписчик qilib yuboraylik, bolalar. Bugun, короче, biza imperiya quramiz o'zimizga. Yo bo'lmasam ketdik. Ko'rishib boshlaylar. La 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 la, o'tirishimni qaranglar. Zo'r so'rab oldim o'zimga. Xo'p, bolalar, mana shu bizani, короче, imperiyamiz, kichkinagina imperiyacha. Endi sekin nazm quramiz. Endi bu mani uyim такой. Lamborghini bor. Так. Uyim bilan tanishtiraman. Короче, uyimni Niklas так, biznesmenlar deb qurganman. Mana bunda osasini, mana bu o'tirib oyoq kiyimni kiyib qilasam. Keyin bemalol oshxonaga kirib narsalarni pishirib mana kirib kelib nyam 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 qilib ovqatlanasam. Keyin bitta deb chiqib, oho, mana chiqib ovqatlanasan, ovqatlansa ish qilasan, bitta o'zingga qaraysan, yo'qdasan. Ko'chaga qarasa bo'ladi, bu свет yoqilmadi, hozir свет larni yoqsak, ana. Qaranglar, свет o'ziga qaranglar, bay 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 bay. Hammasini o'zim qo'limda qurdim, bittayam anaqa qilmasdan mod ishlatmadim. Mana bunaqa qurishga, lekin mod ishlatilgan. Qurishga mod ishlatmadim. Xo'p, bu yoqda kema, mana kema, короче, bunaqa qilib qo'yganman. Mana hozir sen kemaga o'tirasan. Hozir bundoq sakrasang o'zi balu. Sakrasang o'zi maza qilasan. Hop, opa. Qani, ketdik endi. Bu yoq qo'shnim uyi. Endi bitta uy ham qurib qo'ydik. Обязательно qurish kerak endi. Uy qurmasak, bu yoqda o'tiradi. Bunaqa ovqatni qiladi. Bu yoqda maza qilib o'tiradi mana. Bu yoqda kitobini oladi, o'qiydi. Tepaga chiqadi. Yotibdi mana kelovi. Tepaga qarang. Свет o'chirib qo'yish kerak. Ha, свет o'chirib, ham свет hech narsa emas, ham burchakcha kichkina narsalar hal qiladi o'zi hamma narsani. Hop, otxonam ham bor mana, ko'rib turganingizdek otxonam. Nima qilyapsan? Ha, ishchilar yo'q. Uchta aka-uka otlar mana. Bu yoqga ham otxona свет bor. Uchta aka-ukalar mana. Hop, anaqa traktor mana bu yerni xudo xohlasa quramiz hozir. Bu yoqda mana shu kuchuklar mana. Kuchuklar sotsa bo'ladi. Sotib olsanglar bo'ladi. И обязательно biz endi imperiyamizni qurollantirish kerak mana shu otasida. Xuddi shunaqa gap. Voy. Xo'p, bu yoqni anaqasi nima qilmoqchi edim bu yoqni, короче. Endi bu yoqni o'zi katta avtosalon ochaman deb turdim. Katta avtosalon quraman deb turdim. Keyin sizlar bolalar, sizlarga kommentariyaga kirib yozib ketinglar, nima qursam bo'ladi. Mana lekin uncha ko'p narsalar kelmayapti. Bitta magazin quramiz, kafe quraylikmi hozir? Давайте hozir bitta kafe quramiz mana shu yoqqa. Uxlab turaylik. Kafe quramiz. Так, yop eshikni. Bitta ночь beramiz, uxlaymiz. Спать в эту ночь. Nima degani? Ma'nosi uxlash bu tunda. Spать, uxlash, эту ночь. Bu tunda. Xo'p. Qo'y kirib qolibdimi? Buldozerning ichiga. Qo'y kirib qolibdi rostdan. Так. Nega otxona qurdim? Chunki mana otlarni o'z boshida ko'rib qolganimda uchta aka kichkina bo'luvdi. Mana bu o'zi qurayotganimda birinchi bo'lib mana bu qurayotgan uyimni. Birinchi bo'lib uyim qurilganda keyin mana bu otlarni topib olganman mana bu yerda. Keyin mana men ko'rib turganingizdek mana. Keyin mana shunaqa boylab qo'yganman. Keyin mana shu qurib bo'lgandan keyin aytganman, to'xta, otxona ham qurayman, amli qolib ketdi deganman. Otxona qurganman. Endi Qayerga tarafga qo'ying? Bu yoqgami, bu yoqga? Mayli, mana bu yoqqa qo'yamiz. Так, endi uni taxtadan quraylik. Hop, birinchi lapatkada olib tizib olamiz. Hech kim qilmaydi, lekin men qilaman. Hech kim lekin tizib olmagan manday Minecraftda. Hammasi aniqlab, ana o'zida aniqlab o'zimizdan o'zimiz qurmaymiz. Обязательно aniqlab qurish kerak. Так. Tekis ketsa. 1 2 3 4 5. Mana tekis bo'ldi shunaqa joysi. Like, podpiskani bosaylik. Endi 40 ta podpisk bo'ldi. 4 ta videoda. Nima bu degani endi uyat-ku, bolalar, 100 ta qilaylik. Agar 100 ta podpisk bo'lmasa, men boshqa video qo'yilmaydi. Keyingi video 100 ta podpisk bo'lgandan keyin qo'yiladi. Bo'lmasa qo'yilmaydi. Chunki ko'taringli motivatsiyani ko'rsataylik hammaga kimligimizni. Davay chiqasing. Sherman, chiqading. Davay, bitta kulgulilar, boshqa kulgular endi hazillashib turish kerak-ku. Sal kattaroq oldik, adashmasam to'xtaylik. Bir xil bo'lmagan bo'lsa, qurishdan ma'no nima? Ya bir xil ekan. Hisob bir xil ekan. Bir xil emas ekan, bir xil emas ekan. Bizlarni, короче, har bitta qurayotgan joyimiz bir xil va razmerlari bir xil bo'lishi kerak. O'shaning uchun o'ylab, bila o'ylab qilamiz. Zo'r narsa o'ylab topdim. Lekin yonsa ham yomon yona, qaranglar. Yonsa nimalar yonadi? Mami yonadi, mami yonadi. Mani mamlarim yonsa qolgan joyi yonmaydi, lekin mam umuman yonmaydi. Lekin mam yonib ketishi endi katta ehtimol, to'g'rimi? Yonni o'zi taxtali qilish kerak. Men ataylabda taxtali qilyapman. Yonib ketishi mumkin. Ana oshpazlar bir xillari yaxshi qila olmasa yonni yuboradi-yu. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Ana cho'tki. Tak, boshlanishi yaxshi. Stop. Stop. Nima stop? Stop. Yo'q, stop. To'xtab turing, to'xtab turing. Tak, ozgincha bezataylik. Mana. Mana. Anaqa qani? Topor. Как zo'r bo'ldi. Chi. O zo'r narsa ko'rsataman hozir bo'ldi. Sizlarga zo'r narsa ko'rsataman hozir. Zo'r narsa o'ylab qo'ying. Tushungan bo'lsanglar kerak уже. Ana. Как shaxmat. Ahmad, shaxmat, otingga ming rahmat. Bizda shunaqa deyishardi. Deb yurgan bolalarimiz bizni. Ahmad, shaxmat, otingga ming rahmat. Ahmad, shaxmat, otingga ming rahmat. Ana. Endi bu yo'lni ham qilamiz. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 1 yana. Wow. To'g'dan chiroyli ko'rinyapti lekin behazil. Don't fear me. Ikkita eshikali. Короче, uydek bo'lib qolyapti, lekin bu uy emas. Uy emas. Так. Chiroyli, чёткий bo'ldi. Красивый, красота такой. O, kichkina-ku bu. Bizani shef povarlarimizga bu yoqqa yetmaydi joy. Keyin bizni mana bunaqa qursa agar g'alatiroq bo'ladi, to'g'rimi? Bundoq qurib chiqsak, bu ikkitalik qurilar ekan keyin. Shuning uchun che. Shuning uchun chiqamiz endi. Tak, to'g'ri. Bo'ls. Mana shaxmat qilib chiqamiz. Bu 1-2 soatcha ketadi bu video. Sizlar uchun mana video olman. Давайте like, подписка, follow, jigarlar, follow. Eng zo'r yo'li. Ha, bo'lmasa. Che. Ana bola. To'xtal. Qo'l nima bu? Qo'lmi qiyshuvi? O'ladimi bu? Urveni nechi buni? Tamam, yana bola. Asqit. Qo'rqchidi. Voy taxtani. Anaqani ko'rdinglarmi? Nima edi? Ismi nima edi? Ismi. Hozir aytaman sizlarga. Artefaktni. Ko'rdinglarmi? Yangi video chiqardi lekin men o'sha artefaktni, короче, uni ham mana obunachisiman. Shu artefakt obunachisiman. Artefakt agar bratim ko'rayotgan bo'lsangiz, menga ham like bosib qo'ygan bratim, sizga ham like bosganman. Chin ko'ngildan dush bosing. Kim artefaktni yaxshi ko'rsa agar, to'xtanglar. Hackermi, artefaktmi? Tanlanglar, bittasini tanlanglar. Agar hacker deganlar like, hacker deganlar obuna bo'lsin, artefakt deganlar like bo'lsin. Manimcha like ko'p bo'ladi adashmasam. Chunki artefaktni hamma yaxshi ko'radi. Hozir hacker deganimda ana hacker bor-u. Yo, WhatsApp neger deydi-yu. Men uni ham yaxshi ko'raman. Lekin ko'proq anaqa artefakt zo'rroq men uchun. Sizlarga nima? Menga artefakt ko'proq yoqadi. Bola o'zidan qiynamaymiz, davay ketdik, bundan qilib ketamiz. O'zidan qiynamaylik, davay. Tez-tez bitiramiz shunda. Jonga ham tegib ketdi video sizlarga. Oho, 13 minut bo'pti. Yo-mayo, videoni tugadigan payt-u. Bola yo'masam yarmini bitira olmadi. O'zi ham bola bu qiyin, anaqa bo'lyapti, o'zi ko'rib turganinglardek qiyin bo'lyapti. 13 minut bo'pti shu. Yo'masam Mana shuni bitiraylik, bolalar, bo'lmasa keyingi videolarda ko'rishamiz endi. Mayli, давайте, bolalar, ko'proq tezroq ko'rish uchun man tezroq sizlar bilan ko'rishim kelyapti, o'shaning uchun. Bo'pti, mana shu video nechta подписчик bo'lsa, o'shanda video chiqazaman. 60 подписчик bo'lsa, mayli. Mana shu video keyingi ikkinchi qism chiqadi mana. Ikkinchi qism chiqadi, qaranglar, chiqishini, turishini qaranglar. Bitta bolalar, bo'lmasam sizlar bilan Voh Mini bo'ldi.